Assalomu alaykum hurmatli xaridorlarimiz, obunachilarimiz. Mana bugun 26 dekabr, yilning eng oxirgi juma ayyomi. Hammalarga muborakbod aytamiz. An'anamizga sodiq qolgan holatda mana bunaqangi paryostiqlarimizni sizlarga обзор qilamiz и aksiya qilamiz. Bu paryostiqimiz ichi haqiqiy натуральный пат. Sumkani ichida ikkita bo'ladi, bir juft. Mana. Ko'p kishi so'rayaptiradi, kvadratniy paryostiqlaring bormi deb. Paryostiqlarni bilasizlar, har doimgidek urib shakl berish kerak. Sifatini ko'rasizlar. Mana bularimizni soni oz, shoshilamiz. Bularimizni narxi oldin bilasizlar 160 ming sotilgan, aksiya narxida 130 ming so'm jupi. Bemalol zakazlarni ayta olasizlar. Kimga shunaqangi sifatli yostiqlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga telefon qila olasizlar.